Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan 7 etajli domning ikkinchi etajida joylashgan 2 xonali kvartiramiz ijaraga beriladi. Sizlarga qisqachagina video obzorni qilib beramiz. Narx-navolarini video davomida aytib o'tib ketamiz. Qisqachagina obzorni boshladik. Mana bu kirish qismimiz. Kirganimizda bu joyda bitta holimiz mavjud. Asosiy eshikdan kirganimizda ro'para qismida barcha qulayliklarga ega umumiy sanuzelimiz mavjud bu joyda. Ro'parada esa bitta yotoqxonamiz mavjud. Mana bu yerda yotoqxonamiz va yotoqxonamiz oldida esa bitta xonamiz mavjud. Bu yerda oshxonamiz, oshxonadan balkonga chiqsa bo'ladigan xotimiz bor. Albatta, narx-navosiga keladigan bo'lsak, 150 dollar narxi, bo'lish narxi, maklerlik xizmati olinadi. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan-da ko'p joylarni obzorni qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaring uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.